2020 yil Gentramiz sotiladi, uchinchi pozitsiya, Elegant Plusdan. Hop. To'rtta balon bir hafta bo'libdi qo'yganiga. Краска si toza, сопочок da mana shu karnizda bir yarim g'alich bor deyapti. Mashinamiz holatlari: salon, чехол, полик, динолин полик, резинка tashalgan, avtomat коробка. Mashina аккуратный minilgan, o'zi egasi аптекарь. Hech qanaqa manaqa zang pang degan narsalar yo'q. Balonlarning holati mana. Yangi narsa. Propanda. Yo'q. Mashinamiz propanda. Mashinamizni, hop, пробег i buni 95 ming bo'libdi. Mashinamiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida turibdi. Puliga keladigan bo'lsak, 10 800 ga bo'lsa berib yuboraman deyapti. Narxini yaxshi aytyapti. Motor holatlari mana. ABS, поколение propan, hamma yo'q tayyor, minishga tayyor xullas. Nomerni описание da qoldirib qo'yamiz. Qiziquvchi aloqaga chiqa olasizlar.